Shohmadik oson oldirdi deb aytish qiyin to'pni. Hozir anchagina biroz chalkashlik vaziyat va hozir Masovich darvozabondan yakama-yakon holatda zarba va gol! Alan Masovich hisobni ochmoqda. Nasaf 1-0 hisobida oldinga chiqib oldi. Bitta xavf foyda buzilgan deb hisobladi. Qo'li bilan o'ynagan ekan. Qo'l yuqorida. Oybek Bozorov to'pni sheriga yetkazib berdi. Zarba uchun imkoniyat bor degida Bahromda Sherzod to'pni jarayon maydonchasiga ichiga yetkazib beryapti. Alin yo'q va 3-0 hisob. Nasaf futbolchilari yirik hisobda oldinga chiqib olishdi. Lekin to'pning o'zi masofasi unchalik zo'r emas, shu sababli ham gol! G'aybullayev raqib darvozasini boshi bilan